Nihoyat, Apple Watch oilasida yangi o'zgarishlar bo'ldi. U oddiy watchlardan nimasi bilan farq qiladi? Bu soatni barcha xarid qilishi mumkinmi yoki faqatgina sportchilarmi? Always on displayga ega 49 mm'lik ekran har jabhada yaxshiroq. Mana bu g'ildirakchani aylantirishingiz bilan ekran qoralashib, kerakli funksiyalar qizil tusga kiradi. Shuningdek, gadjetga suv chuqurligini va temperaturasini o'lchab beradigan yangi datchiklar ham joylashtirilgan. Nihoyat, Apple Watch oilasida yangi o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni ushbu oilaga mana bu yanada kuchliroq, yanada katta funksiyalarga egaroq va baquvvatroq Apple Watch Ultra qo'shildi. Apple kompaniyasi Apple Watch Ultra'ni nima maqsadda va kimlar uchun taqdim etdi? U oddiy watchlardan nimasi bilan farq qiladi? Bu soatni barcha xarid qilishi mumkinmi yoki faqatgina sportchilarmi? Bu savollarga esa bugun ushbu video orqali javob olasiz. Javob berishdan oldin esa keling Apple Watch tarixiga bir nazar solamiz. Birinchi Apple Watch 2015-yilda taqdim etilgandi. O'sha paytlar Apple aqlli soatlar industriyasiga haqiqatan ham innovatsiya olib kirgandi. U innovatsiya ham oddiy emas, balki chiroyli va ixcham dizaynga ega bo'lgan. Sog'liq va sport bilan shug'ullanish uchun yetarlicha funksiyalarga ega bo'lgan Apple Watch edi. Uni iPhone ga ulaganingizda esa funksiyalar yanada ortardi va ulardan foydalanish ancha qulayroq bo'lardi. Apple Watch har doim ham telefonni oldida olib yurishni yoqtirmaydiganlar uchun ham ayni muddao. Chunki Apple Watchning o'zidan sizga kelgan xabar va qo'ng'iroqlarga javob berishingiz, kalendarga qarashingiz, sekundomer qo'yishingiz va yana ko'plab telefon talab qilinmaydigan funksiyalardan foydalanishingiz mumkin edi. Shu paytgacha Apple Watchda global o'zgarishlar xuddi sezilmagandek edi. Shunchaki har yili Apple ushbu soatlarga birikki sezilar, sezilmas o'zgarishlar qilib qo'ygandek edi. Va bu qaysidir ma'noda to'g'ri, ammo mana shu yildan hammasi butkul o'zgardi. Chunki aqlli soatlar ichida haqiqiy burilish yasay oladigan Apple Watch Ultra taqdim etildi. Bu safar u ancha chidamli va baquvvat. Ekstremal holatlar uchun kerak bo'ladigan bir qancha funksiyalar va dizayn. Apple shtab-kvartirasidagi injenerlar ushbu Apple Watchga ko'plab funksiyalar va katta kuch sarflashgan. Undan nafaqat professional sportchilar, balki sportga endigina kirib kelganlar yoki sportga endigina kirib kelmoqchi bo'lganlar ham foydalansa bo'laveradi. Shuningdek, u sarguzashtni va sayohatni sevuvchilarga ham to'g'ri keladi. Apple Watch Ultra tahririni uning displeydan boshlaymiz. Yangi displeyi oddiy watchlarnikidan kattaroq va muhimi yorqinroq bo'ldi. Endi uning displeyi 2000 nit yorug'likka ega.
Always On Display'ga ega 49 mm'lik ekran har jabhada yaxshiroq. Kontrast deysizmi, o'qishga osonroq deysizmi, rang deysizmi, xullas hammasi unda maromida. Bu ko'rsatkichlarni oddiy watchlar bilan solishtirsangiz farqini yaqqol sezasiz. Yana Watch Ultra'ning ekrandagi o'zgarishlardan biri bu tungi rejimdir. Mana bu g'ildirakchani aylantirishingiz bilan ekran qoralashib, kerakli funksiyalar qizil tusga kiradi. Bilasizmi, bu menga nimani eslatyapti? Kinolardagi o'sha mashhur maxfiy agentlarning ko'plab funksiyalarga ega bo'lgan soatlarini. Ushbu soatning ichiga S8 protsessori o'rnatilgan bo'lib, 32 GB xotiraga ega. Yuqorida aytib o'tganimizdek, Apple Watch Ultra qo'shimcha funksiyalardan tashqari o'sha oddiy watchlar qila oladigan funksiyalarni ham bajara oladi. Ulardan yurak urish tezligini o'lchash, EKG, qondagi kislorod darajasini o'lchash, uyquni nazorat qilish va crash detection, ya'ni avtohalokatni aniqlash funksiyasi. Ultradagi qo'shimcha dinamiklar soatda gaplashayotganingizda ovozni sezilarli darajada oshirib beradi. Hattoki kuchli shamol bo'layotgan vaqtda ham gaplasha olasiz. Ko'chada yomg'ir yog'ib shamol esayotgan paytda oddiy Apple Watchdan ko'ra Apple Watch Ultrada gaplashish ancha qulayroq bo'ladi. Shuningdek, qo'shimcha dinamiklar ajoyib sirena vazifasini ham bajarib beradi. Sirena 86 dB kuchga ega ovoz tarqatadi. Bu esa sizdan bir necha yuz metr uzoqlikda bo'lganlar ham bu ovozni eshita olishini ta'minlab beradi. Shuningdek, gadjetga suv chuqurligini va temperaturasini o'lchab beradigan yangi datchiklar ham joylashtirilgan. Apple Watch Ultra'ning interfeysi oddiy watchlarning interfeysidan deyarli farq qilmaydi. Shunchaki Ultra'da qo'shimcha siferblatlar va yangi datchiklar o'rnatilgan. Watch Ultra'dagi qo'shimcha knopkani bosganingizda quyidagilarni ishga tushiradigan qilib qo'ysangiz bo'laveradi. Mashg'ulotlarni boshlash, sekundomerni ishga tushirish va fonarikni yoqish va shunga o'xshash boshqa funksiyalar. Apple Watch Ultra bir marta to'liq zaryad olgandan so'ng 36 soatgacha bemalol ishlab bera oladi. Agar energiya zbirjeniya rejimini yoqib qo'ysangiz, bu ko'rsatkich 60 soatgacha yetishi mumkin. Yana ba'zi bir funksiyalar haqida gaplashib o'tsak. Yangi Apple Watch Ultrada GPS kompas funksiyalari ham qo'shilgan. Bundan tashqari, karta dasturida ham ko'plab imkoniyatlar paydo bo'lgan. Shuningdek, u ancha bardoshli bo'lgan o'ta issiq yoki o'ta sovuq holatlarda ham bemalol ishlab bera oladi. Undan tashqari, suvda 100 metr chuqurlikda ham ishlaydi. Xullas, har qanday qiyin holatda Apple Watch Ultra faqatgina siz bilan bo'la oladi. Endi esa savol. Apple Watch Ultra kimlar uchun to'g'ri keladi? Birinchi navbatda ekstremal va adrenalinga boy bo'lgan sarguzash va sayohatlarni sevuvchilar uchun. Chunki Apple Watch Ultra aynan shunday insonlar uchun ishlab chiqarilgan. Issiqda ishlaydi, sovuqda ham ishlaydi. Sayohat davrida biron bir chiroyli ko'l yoki chiroyli dengizni ko'rib qolsangiz, bemalol 100 metr pastlikka ham tushaversangiz bo'laveradi. Professional sportchilar va endigina sportga kirib kelayotganlar uchun ham. O'zi barcha Apple Watchlar sport bilan shug'ullanishni xohlaydiganlar uchun qo'l kelaveradi, lekin Apple Watch Ultra bunda ancha ildamlab ketdi. Ayniqsa tog' yon bag'rilarida yurishni yoki yugurishni yoqtiradiganlar uchun. Yoki bo'lmasa chang'i uchishni yoqtiradiganlar uchun ham to'g'ri kelaveradi. Oddiy kundachi oddiy kunda, agar sportchi bo'lmasak uni ishlata olmaymizmi degan savolga javob albatta ishlata olasiz. Shunchaki xohish bo'lsa bo'lgani. Uni esa qayerdan xarid qilishni bilasiz. Probox tasavvurni imkoniyatga aylantiring.